Jahon Allohim yaratgan egam shukr. Bergan kuning uchun, imkoniyatlar uchun, go'zal dunyoyingda borligim uchun, shu kunda rizqimni qo'shganing uchun shukr. Ertaga bormizmi, yo'qmi, muhim emas. Hozir va shu yerda hayotimdan roziman. Armonim yo'q. O'tmish bilan yashamayapman. Ertani kutmayman. Men cheksiz hozirda yashayapman. Rahmat. Seni yaxshi ko'raman, Robbim. Ko'zimda yosh bilan buni aytyapman. Va shu holatimni shu yerda saqlashni istayapman. Minnatdorman hammasi uchun. Rahmat.